أبو هريرة رضي الله عنه دن ينابر حديث روايات كلنا إن العبد لا يتكلم بالكلمة من رضوان الله لا يلقي لها بالا يرفع الله بها درجات وإن العبد لا يتكلم بالكلمة من سخط الله لا يلقي لها بالا يهوي بها في جهنم جدا جزء الحديث إمام بخاري كيلتر جنر بند الله راضي بولا ديان برقابنا أرزمه سنب جابر بقياد lekin alloh rozi bo'ladigan gap go'zal gap shirin gap o'sha sababli olloh uni darajalarini ko'tarib tashlaydi demak olloh adolatli ekan haligi bir og'iz gap bilan yetmish yil do'zaxga kirib ketishi bor ediku bir og'iz gap bilan jannatda darajalari ko'tarilib ketishi mumkin ekan bir og'iz gap bilan gunohlari kechirilib ketishi mumkin ekan banda olloh rozi bo'ladigan bir gapni hech parvo qilmasdan gapirib qo'yadi o'zichasiga uni katta gap savobli gap deb ham o'ylamaydi lekin alloh o'sha so'z tufayli uning darajalarini ko'tarib tashlaydi hadisning davomini eshiting yana banda allohning g'azabiga duchor bo'ladigan duchor qiladigan so'zni ham beparvogina gapirib qo'yadi va shu sababli u jahannamga qulaydi dedilar bu hadis sharifdan nimani tushunamiz muojimiz jabalga aytilgan gap bandani jannatga olib kiradigan ham do'zaxga olib kiradigan ham ko'proq tili bo'lar ekan tilga hushyor bo'lish kerak ekan tilim o'zimniki deb besuya ekan deb gapiravermaslik kerak ekan balki tildan chiqqan narsa albatta javobi bor u ollohning haqida bo'ladimi payg'ambarning haqida bo'ladimi din shariat haqida bo'ladimi insonlar haqida bo'ladimi ahlingiz haqida bo'ladimi farqi yo'q tildan chiqqan narsa yoziladi va u hisob kitoblikdir